Salom. Olib keldilaringmi? Mana shu joy. Chiroq o'zi bitta dona zo'rg'a yonyapti. Qo'shimcha chiroq o'rnatasizlar. Rozetka, nima deydi yana haligi? Ha, освещение, освещение. Освещение, выключатель. Hamma narsalar hammasini qo'yib beradi. Hamma narsa qo'yib beramiz, aka. Любой narsa. Chiroq qo'yib, mana shu yorug' qilib, rozetkalarni qo'yib, hammasini xavfsiz qilib bering. Zo'r bo'lsin. Las Vegas bo'ladi. Aka, Soxtakashlik qilmaysanlar, bir chiroyli qilib qillaring. Man bu yerda keyin освещение, освещение, rozetka, mezetka, pezetka hammasi bo'ladi. Man ishondim. Man ketdim, qara, mana shu yerda bemalol bosinglar. Yana Manda ikkala ko'zi. Manda uch ko'zi. Manda ikkita olti, uchta ko'z. Qani o'yna endi. Ladies and gentlemen. Ha, bu laki qilyapsizlar. Salom. Tushasizmi? Sharaf bo'ldik, hamma joy cho'tdi. Hamma освещение, chiroq, rozetka. Ana rozetka qo'yib qo'ydik. O'zi mana rozetka. Qara. Мощный rozetka bor. Chiroq, освещение larni qo'yib tashladi. Ya, Sep. yonmayapti-ku. Yo'q, yo'q. Qara. Ishingda bor. Ya, nimaga tepaga qo'ydilaring uni? Aka, xavfsiz bola bosib, o'ynab qo'y bo'ldi. Zo'r. Ha, jinnimisan sen? Sizga qo'yib qo'yamiz. Jinnimi? Okey. Shu qiyin. Yo'q, hazillashdim. Xavfsiz bo'ldi. Zaten tok yo'q ichida. Tok xavfsiz. Bola o'yin qilib o'ynaydi. Rozetka bor. Rozetka bor. Bular mana shundoq. Bor, зато bor, rozetka bor. Ko'p bor deb o'ylaydi uni ko'rgan odam. Nima? Haqlaringni berib qo'ying. Mana bu sanga. Mana buni sanga mana. Hamma yog'i rasvosini chiqardilaringmi? Soxta ish qildilaringmi? Sanlarga ham soxta pul. Insof. Insof. Insof yo'q. Gap bor. Kiyimni o'zgartirib oling. Tok o'tkazmaslik uchun. Hamma narsa o'zimga qoldi-yu, a. O'zim to'g'rilayman endi. Tok yo'q degandimi?